Pulni boshqarish haqida. Ikki xil insonlar bo'lar ekan. Biri pul uchun ishlar ekan, ikkinchisi esa pulni ishlatar ekan. Birinchi insonlar hayoti davomida faqat pul topar ekan. Topgan puliga orzularini sotib olar ekan. Pul, mashina, mol-u davlat, chet ellarga sayohat faqat pullarini ishlatib, yana borib pul topar ekan. Endi ikkinchi xil toifali insonlar bor ekan. Ular 25-30 yoshigacha mehnat qilishar ekan va pulni topib, topgan pullarini ishlatib, ko'paytirish yo'llarini qidirar ekan. Har xil bizneslarga yoki kichik-kichik aksiya, obligatsiyalarga, har xil joylarga pullarini tikib, pullarini ko'paytirar ekan. Ya'ni o'zlari emas, pullarini ishlatar ekan. Agarda siz pullaringizni ishlatish yo'liga kirishsangiz, asta-sekinlik bilan pulingiz siz uchun ishlaydi va pulingizni asosiy qismi turadi, kelgan foyda qismiga orzularingizni, uy, mashina, pul sotib olishingiz mumkin. Qancha kerak bo'lsa, yaxshiliklar ham qila olasiz. Ammo asosiy pulingizni ishlatib yo'q qilib qo'ysangiz, yana nima qilasizlar? Boshqatdan ishlab pul topasizlar. Demak, eng muhimi pul uchun ishlash emas, pulni o'zimiz uchun ishlatishimiz.